Kurtkam qani? Mana bu yerda ilinib turibdi-ku. Qayoqqa? Qayoqqa bo'lardi? Ishga ketyapman. Chumchuv chiqillamasdan ishga balo bormi? Oldin bunaqa erta ketmasdingiz-ku. Sen qanaqa xotinsan o'zi? Kecha eshakni qulog'iga tambur chertdimmi? Pul topishim kerak, tushunyapsanmi? Atopsiz toping. Menga nima? Uyda hamma narsa tugagan. Pul tashab keting. Bozorga borishim kerak. Hamma yegulik, ichgulikni qilib qo'ygan bo'lsan. Bozorda nima qilasan? O'zimga, bolalarga ustuvor olaman. Ustimizdagi kiyimlarimiz eskirib ado bo'ldi. Gadoydan farqimiz qolmadi. Bu uyda mendan boshqa gadoy yo'q-ku hozir. Hammadan qarz so'rab esim ketyapti. Shu paytda sen qanday uyalmasdan usti bosh haqida gapirasan, ha? Insofing bormi seni? Nima? Endi qarz to'laymiz deb og'zimizni osmonga ochib turaylikmi? Yoki nima? Eski-tuski ustivoshlar bilan yuraylikmi? Aqo'ni qo'shnilarning oldida sharmanda qilyapsiz-ku? Senday ahmoq xotin yana bitta bormikan bu dunyoda? Yo'q, sendaqasi yo'q. Sen peshonamga bitgan balosan. Pul tashab keting. Agar yoningizda bo'lmasa, orqangizdan hozir Murodbekni jo'nataman. Pul yo'q, qayerdan topaman pulni? Topasiz? Erkakmisiz? Topasiz. Qarz so'rash o'zi sizga bahona bo'ldi-da. Men qara, shu uydan boshimni olib chiqib ketsam, qutulamanmi sendan? Yo'q. Ikki dunyo mendan qutula olmaysiz. Bori.